Mana Lochinbek o'rtamiz. Mana Ibrohim. Mana men. Va bu bizning 22-maktabning stadioni. O'sha qadrdon. Erta to'p tepib, tepishib, urishib katta o'g'amiz. Lekin dor kelib qolibdi adashib. Shu endi dorchilar teshgan joyini ham olib ketamikan? O Emrotjon. Mana. Voy. Mana hojidan master klass ko'ramiz. Ha, tepa devyatkaga tep. Молодцы. Yaxshi tepding, bu og'ir ekan to'p. To'p boshi qo'pol ekan. Qani? Bismillah. Men tepalaman ekan. Iya, haqiqatan og'ir ekan to'p. Hoji endi qattiq tepadi. Nima hoji aytardi-ku. Vorata 4 metr bo'lganda shu gol olardi deb. Shunaqa. Ya bu ham dabdala ekan. Biz ham shunaqa to'p o'ynadi. Bizda mana bo'lmas charm, yalang'oyoq qochib ketadi. Ya bu ham dabdala ekan lekin. Uni damlasa vahshiy zo'r to'p ekan uni. Mana Emrotjon o'rtamiz ham kechga tayyorgarlik. Soat 10 ga, xudo xohlasa. Faqat o'sha qo'rqmaydiganlar chiqsin. Qo'rqmaydiganlar. To'pdan qo'rqmaydiganmi yo Yo'q, hamma narsadanmi? uydagilardan qo'rqmaydi. Ha, uydagilardan. Xotinmi? Voy de, uylanmaganda hali bu. Mayli. Hojidan yana bitta master klass. Endi gol oladi. Do'stim, bu zo'r to'pdanmi? To'p bormas ekan yetgan joyga. Yumshoq to'p. Shipang tushib qoldi. Qizimni oyog'i ham bundan katta topchikada. Ya shunchamikan? Shuncha shekilli.